ovoz bo'g'ilishi ya'ni laringitda uy sharoitida bajarilishi mumkin bo'lgan muhim to'rt tavsiya katta turib olinib ichi o'yiladi va ichiga uch to'rt qoshiq asal solib uni xona haroratiga yigirma to'rt soatga qoldiriladi yigirma to'rt soatdan keyin uni olib har uch to'rt soatda bir choy qoshiqdan iste'mol qilib turish kerak ikkinchisi kartoshkali tomoq kompressi bunda ikki uch dona kartoshka olinib qaynatib pyure holatiga kelinadi va dokaga pyure yoyilib tomoqqa uch to'rt soat davomida o'rab qo'yiladi uchinchisi xom tuxum sarig'i olinib unga ozgina sariyog' va asal aralashtirilgan holatda kuni davomida uch to'rt mahal ovqat oralig'ida iste'mol qilisham tomoq bo'g'ilishida yaxshi yordam beradi to'rtinchisi evkalip yoki mentol moy qo'shilgan suv bilan ingalyatsiya qilish faqat e'tibor berish kerak bunda ingalyatsiyada yuqori isitma va burun qonash holatlarida ingalyatsiya qilish qat'iyan man etiladi videoni tez tez laringit bo'lib qoladigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying